Assalomu alaykum yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Xullas kecha 21-mart kuni Madinani o'sha suddan olib chiqdik, oqlab. Bugun borib o'sha o'tirgan sezosidan pasportini olib keldik. O'sha sezoga borganimizda birgala o'zimiz o'zbek, tojikistonlik odamlar o'sha ayollarning orqasidan borib turishgan ekan. Kimlargadir aldanib ko'p pullarga tushib yurishgan ekan. Agar biror bir yordam kerak bo'lsa, yuridik. Shu bizga yordam bergan advokatni telefon nomerlarini beramiz. Agar endi deganimiz biron bir yordamimiz tegib qoladi degan maqsadda shu videomizni ko'rsanglar, podpiska bosinglar, klass bosinglar, ko'proq odamlar ko'rib o'sha yordam izlab yurgan odamlarga может быть bir foydamiz tegib, inshaalloh shular ham shu tezroq chiqib ona yurtiga ketsa yaxshi bo'ladi. Shu ko'proq ko'ringlar videolarni, odamlarga tashlaylar, ko'rishsin. Mo'sh bironta shu izlab yurganlarga shu foydamiz tegib qolar. Hammaga rahmat, e'tiborlaringiz uchun sog' bo'linglar.